Baxt nima men uchun, aytaymi senga? Xabar berolmasman, xavotir olsang. Keyin yaxshimanu desam o'zimga, ishonma, yonimga kelguncha shoshsang. Baxt nima men uchun, aytaymi senga? Har qanday holatda yonimda turishing, dard kelsa simirib, baxtga cho'milib, quvonchu qayg'uda birga bo'lishing. Baxt nima men uchun, aytaymi senga? Mana shu dunyoda sening borliging, mendan ham yaxshilar to'lgan olamda faqatgina yolg'iz menga yorliging. Baxt nima men uchun, aytaymi senga? Har qanday holatda yonda turishing.